Kuchli polvonlarimizdan Bayi polvon keldi. Polvonlar yaqinlashdi. Turkdagi Obay akamizning mashhur ko'k saroyi bilan Bayi polvon Dedovoy marramizga keldi. Omon bo'lsin. Polvonlar yaqinlashingizlar, ko'klarni boshlaymiz. Vaqt ketyapti. Kelinglar polvonlar, barcha vatmiya polvonlar. Assalomu alaykum hurmatli vatbozlar, hurmatli polvonlar. Ot ishqibozlari. Mana bugun Allohning munavvar bir kunida 72 yoshni qarshilayotgan O'sarov Abdurahim akamizda to'y katta tantana. Katta tantanamizning sababchilari bo'lmish Abdurahim bobomizning o'zini 72 yoshlari, Dilshod akamizning farzandlari Nurbekjon, Oybekjon, Dilmurodjonning farzandlari Nurmurjonlarning xatna to'ylari bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Hammamizni xush ko'rdik. Mana ko'plarimizni ham kezatish uchun mana Hoji bobomizga so'z beramiz va keyin qonun qoidalarni tushuntiramiz. الرحمن الرحيم رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. يا ربي avvalo mana shu Abdurahim akamizni xonadonida o'zingdan savob umida qilingan ehsoni ziyofat taomlar, bu ahli diyorimizda o'qilingan muborak kaloming, Qur'on tilovati duolarimizdan hosil bo'lgan ajri azim savob.